Qani, salom do'stlar. Bugun mana ikkinchi qismini olyapmiz videoni. Hop, haligi uylar jangi, kimning uyi chiroyli? Kublar jangi, kublar jangi. Adashib qolding voy. Kublar jangi emas-ku, uylar. Kimning uyi chiroyli? O'sha kublar jangi deylik bo'pti, kublar jangi deb atadi. Mana buni birinchi uyini ko'ramiz. Sizlar baholasizlar. Voy, bu qasr quribdi shekilli. Kiraylikchi. Nimalar qilib tashlading bu yerni? Ha, Hammasi rangli. Dahshatda. Tevaga ham bu narsa qurish kerak edi-da. Tomni nima qizig'i bor? Ikki qavatli qilib qurish kerak edi. Menga yoqmadi uying. Obunachilarga yoqsa, endi bilmadim. Uh, bilaman, hadi janob bor ekan. Qani, Salom, mening ismim menejerman men. Mana shu odamning menejeriman. Sizlar yaxshimisizlar? Ha, o'zingchi ajoyib ekan ha menejering ha. Ha, ajoyibda. O'zimga sherik qilib oldim. A, bu meni quldek ishlatadi bu it. Haromi seni hali quldek ishlatasan buni. Yo'q, ha, hazillashdim, hazillashdim. Aldayapti bu, aldayapti. Tuting buni. Ey, ablah, seni qanchadan beri ishlataman, lekin biror marta nolmagansan-ku, nimaga buni bu ekanini nolyapsan? Sen meni itdan ishlatib pul ham bermagansan. Olmos ber. Gapirmayman. Kalsan-ku, sochgam yo'q. Bo'ldi, bas qilinglar, ketdik, yur. Meni uyimni ko'ramiz. Obunachilar, agar buni uy yoqqan bo'lsa, kommentariyada kim uy yoqqanini aytib qoldiringlar. Ketdik, bizning uyimiz o'ta zo'r, meni uyim o'ta zo'r, ishon. Meniki ham yaxshi chiqdimi, sharpa? Obunachilar baholaydi buni. Eh, mayli, hech bo'lmasa o'zingiz yaxshi chiqdi demadingizda. Yaxshi chiqibdi, bo'pti, ko'ngil uchun yur, meni uyimga boramiz. Obunachilar, xo'p, meni uyimga boradigan bo'lsak, meni uyim o'ta shinam va qulay. Har holda meni xavfsizligi o'ta kuchli. Mana, masalan, sinab ko'raylik. Kel tezroq. Hozir kelyapman. Ey, zo'r ekan. Kel. Itlaring necha ko'p, vakillar yurib jonga tegib ketdi. Mana qarab tur, skelet qo'yamiz. Masalan, skelet keldi deylik. Mana skelet. Otyapti-ya seni, qara. Hozir hammasi uradi adashmasam. Mana, Meni urib tashlayapti hammasi. Mana kelyapti. Ye haromi, ishlamayapti. Ha, mana ishlayapti, qara. Mana, ko'rasan, hammasi uradi. Mana, Ha, o'yin tekshir, manga u skelet farqi yo'q. Yo'q. Mana himoya, birinchi himoya. O'zim Mana, kiraman. mana kirish. Kir. Yaxshi. Meni uyim o'ta Nimasi bu? Nima bu? Qaysi? Bu asosiy ishxonam, materiallar tayyorlaydigan. Bu yerda Iron Golem bor, meni himoyalab turadi. Mana bu yer спальный, yotoqxona. Chiroyli chiqqan meniki, obunachilar baholadi. Ke bo'pti, bizga hozir do'stimiz kelgan, Qobiljon. Qara Qobiljon, biz uyimizni baholacha. Maninikiga nechidan necha baho qo'yasan? 10 dan. Endi men baho bermayman. Buni obunachilar baho beradi. Hop, san o'zing Sen o'zingni fikringni bildirchi. Bu 5. Bunga. 10 dan 5 ha. Ha, 10 dan 5. Menikigacha. Katta. Seniki ham 10 dan 5. Do'sting g'alaba qozondi o'shanda? Ha? Xo'p, do'stlar. Kel, do'stim, bitta quchoqlashib qo'yadi. Mana bu Xo'p, bu xo'p videoning ikkinchi qismi bo'ldi. Qo'lingni ber. Ha, quchoqlashib. Beryapman, haromi. Ha. Xo'p, bu videoning ikkinchi qismi bo'ldi, do'stlar. Xo'p, sizlarga yoqqan bo'lsa, like va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Ko'p kishi videoni kuzatar ekan, obuna bo'lmasa ekan, iltimos obuna bo'linglar. Mana bu meni uyim. I? Bu esa seni uying. To'xta, Chiqar. Bakdan bir gapirib. Ha. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. O'sha, короче, sizlar videoga like bosib, kanalga obuna bo'linglar. Man itlar meni qo'zyapti. Bitta jonim qoldi. Ol senga skelet подарка. Yo, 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 yo. Yo'q. Mana xullas kalom do'stlar, kimning uyi yoqqan bo'lsa belgilang. Xayr, salomat bo'ling. Mancha xayrlashmaymanmi? Sen ham xayrlashma. Hammaga xayr bo'lsin, sizlar bilan men Steve bo'ldik. Xayr. Xayr.